بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dildan suhbat mavzuidagi turkum suhbatlarimizni navbatdagi dasturda boshlaymiz. Alloh subhanahu va taolo suhbatlarimizda o'zining hidoyatini bizlarga hamroh qilsin. Xatodan, zalolatdan jahannamga sudrab olib ketadigan adashuvdan Alloh taolo o'zi bizlarni asrasin. Telegram bot kanalimizga bergan savollardan o'qib hozir savol javoblarni davom ettiramiz. Ovozim past eshitilyaptimi? Inshaalloh. Keyin bu bizni tinglab turgan jonli muloqotimizdagi savollarga ham inshaalloh to'xtalamiz. Ertaga inshaalloh shak kuni indinga Alloh nasib qilsa Ramazon ro'zasini boshlaymiz. Alloh taolo ro'za muborak, barchamizga muborak bo'lsin. Bu ibodatdan Haq subhanahu va taolo barchalarimizga taqvo g'arizasini, jamg'armasini yig'ib olishimizda o'zi ko'makchi bo'lsin. Xo'p, Telegramga kelgan savollarimizdan o'qish boshlaymiz. Muxlisa degan singlimizmi, opamizmi shu profildan savol bergan ekanlar. Savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Ismim Muxlisa. Sizga bir savolim bor edi. Javobi uchun oldindan rahmat. Alloh ilmingizni bundan da ziyoda qilsin. Ukam Turkiya davlatida ishlashga ketgan. U yerda erdan ajrashgan. Ishlashga borgan qizni yaxshi ko'rib qoldim. Unga uylanmoqchiman dedi. Lekin ota-onamiz norozi. Bizga musulmon qizni olamiz. Bizga unaqa qiz kerak emas, deyapti. Bo'lmasam Toshkentga bormayman, shu yerda ishlab yuraveraman dedi. Ota-ona uylanishga rozi bo'lishi shart emaskan deb kirgan domlani ma'ruzalarni yuboryapti. Ha, qilganmi? Rozi bo'linglar deb biz gapirsak, gapi uqmayapti. Shunga qanday chora qilsak bo'ladi debdilar. Nozik mavzu. Nozikligi shundaki, avvalo qonun qoidaga ko'ra ota-onaning roziligi nikohning shartlariga kirmaydi. Erkak kishi uylanishlik uchun ota-onaning roziligi nikohning shartlaridan bo'lmaydi. Ya'ni nikohlasa nikoh bo'lmaydi emas, nikoh bo'laveradi. Lekin ota-onalarning roziligini olish farzandning oilasini mustahkamligi uchun, kelajakda undan yaxshi manfaatlar, barakotlar kutish ma'nosida ota-onaning roziligini, duosini olgan afzal. Zotan yosh yigitlar hali hayot tajribasini ota-onalardek bosib o'tmaganlari uchun ko'p o'rinlarda ota-onalarini ko'p narsani bilmaydi bu degan qaror bilan Turkiyaga chiqib ketgan, Rossiyaga ketib qolgan, safarlarga yurib ozgina yurt ko'rib qolgan bolalar biroz tor o'ylashadi. Ota-onalarining fikrlarini ikkinchi o'ringa qo'yib qo'yishadi. Noto'g'ri, bunday qilmaslik kerak. Endi Turkiyaga borib bir qizni olmoqchi ekan. Ota-onalarimiz norozi deyotgan bu singlimiz bu mavzularda ikki tarafning gaplarini eshitish lozimligi qoidasini ham nazarda tutishlari kerak. Men bir tomonning gapini eshitib o'sha tomonning gapi bilan bu to'g'ri, bu noto'g'ri deb yuborishlik huquqidan ega emasman, huquqi menda emas. Tavsiya nima qilinadi? Tavsiya nima? Nikohda ota-ona ko'rsin, bilsin, ota-onasini ko'rsin, bilsin. Ba'zi mavzular bor, o'sha mavzularda manman degan odamning aqlini shoshirib qo'yadigan ayol hiylalari bo'ladi. O'shunaqa hiylalarga tushib qolmaslik kerak.
Uşalardan bittesi, bizde bitti yakın tanışımızda bolu öttü hayatı da. Mange cüde yakın. Uşa bir ayol uzun öldüremen kılıp, tegemen kılıp, kegen, aldegen, rumal uğrayman, ibadet kılaman degen. Batkaka batıp kötü yapman, amekim beni zorlap koyu yaptı. Tağam nikahıga almakçı. Apam iri menge türlü hır SMS'lerini yazı yaptı. Op çıkıp getin beni kılıp aldegen. Aldegeni bir yıldan keyin malum bugün. Ungeçe o, beni ortağım beç aradı. Kungnige, manışına kayın gaplar bilen yol topgen. Şunaka gaplar bilen yol topup, şunaka üslub bilen tegi bogen. Malum buluşça o, ahırı fahşı bulup çıktı uşa ayol. Açık aydın fahşı alakalı yürgen. Bunu alda bu ortağımdan pulu ındırış için yürgen. Ondan başka yine yok degen de 3'te 4'te yigitler bilen yürgen. Hala Samarkand'a bargen, hala başka yakı bargen, hala onu maşinasına oturup alıp 2'de 12'ye bargen, bunun 2'ye bargen. Alal akıbet o ortağımdan farzand kurdum degen. Tuğa degen günü başka bitti adamı abarıp bu beni erim degen. O başka bitti. Üçüncü, törtüncü adamga balanı namiga alıp ketti. Nima bo'ldi shu? O'rtog'im soddalik qildi, ko'ngli bo'shlik qildi, gapiga ishondi, ko'z yoshiga ishondi. Oilasini surishtirishga borganda yig'lab to'polon qilganiga xob deb bechora o'zini orqaga tortdi. Yo'q, borish kerak ekanda. Borib nima bo'lsa ham ota-onasini topish kerak ekan. Uni ota-onasi ham yo'q, otasi tashab ketgan. Opasi ham boshqa onasida ham shunaqa muammo bor. Birinchi opasini boshqa erdan ko'rgan, ikkinchi o'zi boshqa erdan. Shunaqangi bir holatga tushgan. Bu nimaga buni aytayapman men? Ota-onani bilish, o'rganish, ota-onaning sharoitini ko'rish kerak, ya'ni. Hayot haqida uylanayotgan qizingizga yoki uylanayotgan turmushga chiqayotgan erkakni oila bilan sharoiti bilan tanish kerak. Ota-ona ikkinchi planga qo'yib qo'ymaslik kerak. Bu ilmiy ma'noda haqiqatda nikohga ota-onani shart qilish yo'q, lekin tajriba ma'nosida yaqin o'rtog'imning boshida o'tgan hodisa juda achinarli holat bo'ldi. O'rtog'im ko'p narsa yutqizmadi, lekin o'sha o'rtog'imizni boshiga tushgan holat hayotiy tajriba sifatida islom shariatining masalihul mursala bobiga, ya'ni maslahat, musulmonlarning manfaati uchun kerak bo'lgan maslahatlarga ota-onani ham qo'shish kerakligiga ishora qildi. Buni bilishimiz kerak. Hayot ilm va tajribalarni mujassamlashtirish kerak bir-biriga. Shu o'rinda Turkiyada yurgan bu birodarimizni, opalarimiz, singillarimiz yozyaptilar. Albatta tushuntirish kerak ularga ham. Yana bir narsani to'g'ri tushunish kerak. Turkiyada, Amerikada, Yevropada, Xitoyda, Koreyada yurgan odamlarni yoppasiga buzuq odamlar devorishdan ham to'xtash kerak. Ehtiyot bo'lish kerak. Qancha sof, pokiza odamlar bor, qancha zarurat yuzasidan ketib qolgan odamlar bor. Ularni ham qora otlik, yomon otlik qilmaslik kerak. Ota-onalarni norozi qilmaslik kerak, o'shalarga to'g'ri tushuntirish kerak. Xo'p. Kebobchi Jelal nomi bilan savol beribdilar. Assalomu alaykum. Savolim joriya kim? Iltimos to'liq tushuntirib bering debdilar. Joriya o'zi xizmatchi qiz ma'nosida ishlatiladi. Lug'at ma'nosida qadimdan ishlatilsa, o'sha cho'ri qizlarga ham joriya deb ishlatilgan. Xizmatchi qiz, joriya qiz. Buni fiqhiy istilohiga ko'ra, joriya xizmatchi qizlar qul istilohiga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni bugungi kunda quldorlik yo'q, rasmiy quldorlik yo'q. Norasman quldor qul qilib bir-birini ishlatayotganlar, ular shar'iy istilohga ko'ra qul hisoblanmaydi. Quldorlik yo'q. Joriya buni yoshini ham belgilagan ba'zilar. 7 yoshdan ma'lum bir yoshgacha deganlar bor. Joriya qizchalar. G'ulom bolaga aytilsa, joriya qizga aytiladi. Xizmatchi qiz ma'nosida.
Xo'p. Baxtliddin Mirzayev degan birodarimiz savol bergan ekanlar. Assalomu alaykum ustoz. Dinimizda qaytarma qilish bormi? Shu haqda biroz ma'lumot bersangiz, ilmingiz bundan ziyoda bo'lsin, volidangizning umrlari uzoq bo'lsin debdilar. Amin. Qaytarma bu tajribaviy ishlardan hisoblanadi. Ya'ni shar'iy asos bo'lmasa-da, shar'iy asosga ko'ra dam solishlikdan olib chiqib, ulamolar islom dinining islom shariatining bu dam solishga ruqiyaga tegishli dalillaridan olib chiqib tajriba asosida qilishgan ishlaridan ba'zilari bor. Shuni ba'zilarini qaytarma deyishadi. Qaytarma bu o'zi Qur'oni Karimdagi Yosin surasida 7 ta mubin bor. Har 7 ta mubinga, masalan, Yasindan boshlanadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim deb alhamduni o'qilib, 3 ta qulni o'qib, orqasidan Yasin boshlanadi. Birinchi mubinga kelganda dam solinadi. Yana qaytadan o'qilib, ikkinchi mubinga kelganda dam solinadi. 1-2 qilib, yana qayta boshidan o'qilib, 1-2-3 mubinga borgan dam solib, yana orqaga qaytarib. Har shu 7 mubinga borganda orqadan qaytarib dam solaverish tajriba ma'nosida qaytarma deyiladi. Boshqa usullar ham bordir, buni ham qaytarma deyiladi. Shuni dam solishlik tajriba ma'nosida ko'p manfaatlarni yuzaga keltirib chiqaradi. Bor shu manfaatlarni hayotimizda ko'rganmiz. Va qadimdan ulamolarimiz ham buni tajriba ma'nosida ko'rib, amal qilib kelishgan. Shuni qaytarma deyiladi. Nima qilaylik endi? Jonli muloqotdagi savol-javob o'taylikmi-kin? Savollar ham ko'paydi menimcha. Xo'p. Salom bergan birodarlarga va alaykum assalom va rahmatulloh. Ovozimiz yaxshi eshitilyapti menda? Ovozimiz qanday eshitilyapti? Eshitilyapti. Behzod Saidbekov degan birodarimiz. Ustoz, otganda bir savol javob. Qazo namoz bilan nafil namozning niyatini bir qilib o'qisa bo'ladi degandingiz. Lekin Imom Muhammad bilan Imom Yusuf bunga ruxsat berishmagan deb eshitdim. Anig'i qanday, biz to'g'ri tushunmadikmi debdilar? Xo'p, mana ba'zi mujtahidlarimizda har bir namozning niyati alohida deb sanalsa-da, lekin qaysi ibodatning ichiga kirishi mumkin bo'lgan ibodatlar bo'lsa, niyatlarni jam qilib o'qishlik joizligiga ruxsat fatvolar bor. Ashbah va Nazoir degan kitob bor, Ibn Nujaym rahimahullohning kitoblari, shunda niyat bobida aytganlar. Misol uchun bir odam kirdi, masjidga kirdi, tahiyatul masjid o'qish kerak. Tahiyatul masjidni o'qishda sunnatni niyati bilan tahiyatul masjidni qo'shib yorsa bo'ladi degan. Qazo namozlari farz, nafil namozlarni uni orasiga qo'shib yorsa bo'ladi degan fatvolar bor. Ruxsat bermaganlar ham bor, ixtilofli mavzu. Lekin ibodati ko'p, qazosi ko'p bo'lgan odamlarda imkon qadar birinchi qazolarni ado qilishlikka sharoiti bo'lsa, shuni qilish kerak. Umuman hamma sunnatni yig'ishtirib qo'yib, faqat qazo o'qimasin, mayli, sunnatlarni ham o'qisin. Lekin shu niyatlarida qazoni birinchi o'ringa qo'ysin. Bu tavsiya, ixtilofli mavzu, uni olgan buni, buni olgan uni. Janjal qilmasin, ixtilof qilmasin deydi ulamolarimiz. Ramazon bilan barchamizni tabriklayaptilar. Muhammad Amin Abdurahmonov birodarimiz. Alloh muborak qilsin. Ulug' oyga yetib kelyapmiz. Ramazon fathlar oyi. Avvalam suhbatlarda aytganmiz, Ramazon oyi fathlar oyi. Islom ilk nozil bo'lgan kun Ramazon kunida bo'lgan. Ramazon oyida bo'lgan. Iqro oyati Ramazon oyida nozil bo'lgan. Eng fazilatli oy Ramazon oyi. 12 oy ichida Ramazondan ustuni yo'q. Eng fazilatli oy.
Nima uchun fazilatli desa, unda Qur'on nozil bo'lgan. Eng fazilatli kitob Qur'on nozil bo'lgan. Farishtalar ichida eng fazilatli farishta Jibril alayhi salot va salom kelib Qur'onni nozil qilgan. Kechalar ichida eng fazilatli kecha Qadr kechasi Ramazonda joriy bo'lgan. Ummatning eng afzali Muhammad alayhi salomning ummatiga bu Ramazon oyining Qadr taqdim qilingan. Payg'ambarlarning eng afzali Muhammad alayhi salom bu ummatga payg'ambar bo'lib kelganlar Ramazon oyida. Ramazonning fazilatlari ko'p, juda ham ko'p. U shu oyining ostonasidamiz. Alloh taolo bu oyda barchalarimizni fazilatlar bilan o'zi siylasin. Akmaljon Akbarov degan birodarimiz. Savol: Domla hajda inshaalloh duolar ijobat, o'sha joyda musulmonlarni dushmanlariga duoibat qilsak bo'ladimi debdilar. Duoibat ma'nosi, la'nat ma'nosi to'g'risida alohida suhbat qilganmiz. Alohida suhbat qilganmiz. Duoibat qilinishi mumkin bo'lgan o'rinlar bor. Shu bomdod namozining vitrida, ya'ni bomdod namozining duosida shofiyaylarda qunut o'qiladi. Ayniqsa Ramazon kunlarida. O'sha qunut duosida kofirlarga nisbatan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam duoibat qilganlar, o'shani sunnat qilib olishgan. Bomdodda qilishadi. Bizda vitr namozida qilinadi. O'rni kelsa yaxshi. Endi hidoyat so'rab duo qilish afzal hisoblanadi. Hidoyatga loyiq bo'lmasa, Alloh taolo o'zi kifoya qilsin deb duo qilsa bo'ladi albatta. Xo'p. Abdul Aziz Muhammad degan birodarimiz, bu sizni hayotingizmasmidi debdilar. Qaysini so'rayaptilar, bilmadim. Hali aytgan o'rtog'im degan mavzuni aytyaptilar shekilli. O'rtoqlarimda bo'lgan, eng yaqin o'rtoqlarimda. Bosh harfiga A ketadi o'rtog'immi? O'shanda bo'lgan. Nargiza Mullajonova degan singlimiz kim haqida gapiryaptilar debdilar. Misol aytdik, ya'ni ota-onasiga, ota-onasini tekshirmay, ota-onasidan xabar olmasdan, mavzuni to'laligicha qamrab olmasdan turmush qurish, nikohlanish mavzulari to'g'risida gapirgan edik. O'sha mavzularda misol tariqasida aytdik, shaxslar muhim emas, amallar, fe'llar to'g'risida ogohlantirish, tajribadan o'rtoqlashish ma'nosida gapirdik. Soibjon Mirzaliyev ham shunaqa debdilar. Bizni hayotimizni juda ko'pchilik odam ochiq-oydin ko'rdi, bildi. Bizni hayotimiz kimlarning hayotiga o'xshashi mumkin. Bizni hayotimizdagi bo'lib o'tgan hodisa bo'yicha bir metafora ishlatgan edik. O'sha metafora bo'yicha tugatdik, nuqta qo'ydik. Metafora nima edi? Saqich. Shirali saqich haqida edi. Shirali saqichni oldin yaxshilab chaynaladi. Shirasi ketgandan keyin uni tupurib tashlanadi. Keyin u kimnidir oyog'iga yopishadi. Biz u saqichni tupurib tashladik. Hozir qaysidir axlatning oyog'iga yopishib yuribdi. Unday odamlar bilan biz hayotimizni endi bulg'ashlikdan ehtiyot bo'lamiz inshaalloh taolo. Bir hayotimizda shunday shilliq bir saqich uchradi va tupurib tashaganmiz uni. Boshqalarning oyog'iga yopishib yuribdi. U bizning hayotimizdan endi chiqmasin. Xo'p. Azamat Hakimov degan birodarimiz, ustoz, savdoda bitta olsang yetkazib berish tekin, ikkita olsang pullik deyish joizmi debdilar. Aksiya mavzulari ekan, joiz albatta. Bunga o'xshagan aksiyalarni qilish, bitta olsang falon narsa qo'shib beraman, ikkita olsang piston narsa, beshta olsang narxi bundoq deb
takliflarni qilish joiz albatta. Abu Bakr degan nomga isnod keltirayotgan bir profil bor. Bu kishi kirib yana adna klassik savollarni beryaptilar. Savolni o'qiymiz, mayli. Sazalari o'lmasin. Erkak kishi bo'lsalar, sazasi o'lmasligi kerak. Ayol kishi bo'lsalar, nomlarini o'zgartirish kerak. Xo'p, savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Abdul Mo'min domla haqlarida menga yor kinro javob berig. Domla iltimos javob uchun rahmat debdilar. Bu odam kartoteka yig'yaptimikan? Doim bir odam haqida so'raydi. O'tgan safar Abdul Mahmud dedi. Bugun endi Abdul Mo'min deb yozibdilar. Maktabda rosa kaltaygan odamga o'xshaydi. Ya'ni ona tildan o'qimaganda keyin haydab yuborishgan menimcha. Tanimayman Abdul Mo'min degan odamni tanimayman. Abdul Mo'min, unaqa odam ko'rmaganman, bilmayman. Bilsa nima qilar ekan bu kishi? Tanimasa falonchini taniysizmi? Masalan taniyman, misol nima bo'ladi tanisam? Javob berik. Berik debdilar. Berik. Orada ne qolib ketibdi? Endi to'g'ri xato yozish mumkindir, lekin bu kishi hech qachon to'g'ri yozmaydilar. Xo'p, Rafiq Qenberov degan birodarimiz, bu kishi Imom Alidan qo'nish debdilar. Evet, qo'nishajon, Imom Ali radhiyallohu anhu sahobalardan u zot Peygamber Efendimizin en iyi arkadaşlarından, en iyi Allah yolunda muhabbetleşen bir arkadaşları olmuştu. İmam Ali'ni şehit etmişlerdi. Havariç taifesi var. Onlar İmam Ali'ye inil hükmü illa lillah ayetini neden göstererek şehit etmişlerdi. İmam Ali bir vasfında kerramallahu vechahu sıfatıyla eslenin yad edilir yani. O zat neden böyle yad edilir derler? Demişler ki İmam Ali çocukluğundan bir kez bile putlara yüzlenmemiş yani. O yüzden kerramallahu vechahu vasfıyla yad edilmişler. Yani bir kere de yüzleri putlar karşısında eğilmemiş. Allah razı olsun sahabalardan. Biraz Türkçemiz şu sıkıntırak, lakin çündüler deyip oylayayım yani Türk bulsalar. Hop. Assalomu alaykum, taravih namozini ertadan boshlab chiqamizmi debdilar Davronbek Alisherovich. Vallohu alam bizda shunaqa ertadan boshlab o'qiladi. Jamshid Kamilov degan birodarimiz, qora aka, bankka omonatga pul qo'ysa pulingizga foiz qo'shiladi, bu halolmi debdilar? Foiz halol emas, pulga pul qo'shilsa foiz halol emas, bunga javob berganmiz. Bahram İbrahim degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Uchta savolim bor. Qiroat qilishda ovozni chiroyli chiqarish uchun ko'proq nimalarga e'tibor bergan ma'qul? Birinchi savol ekan. Ovozni chiroyli chiqarishlikka e'tibor ma'nosi Qur'onning tilovati bilan da'vatni qasd qilish kerak, niyatni to'g'rilash kerak. Ya'ni Qur'on tilovatida chiroyli tilovat qilinsa, eshitganlar Qur'onga oshiq bo'lsa, Qur'onga muhabbatli bo'lsa, Qur'onni o'qishlikka harakat qilsa, o'sha ma'noda
chiroyli qilishlik niyatini qilsa bo'ladi. Va bunga Qur'onga mohir qilish kerak, tilni yumshatish kerak. Tilimizni Qur'onga yumshatishimiz qanaqa bo'ladi? Ko'p o'qish bilan bo'ladi. Tartil bilan va mashhur qorilarni, qiroatlarni ko'p tinglash kerak bo'ladi. Bunga sulh degan narsa ham kerak. Sulh deydi, buni musiqa san'atida odamlarning sulhini tekshiradigan alohida yo'nalish bor. Eshitgan narsangizni qay darajada siz qabul qilasiz va chiqara olasiz. Bu narsalarni ham o'rganish kerak. Qur'onga tilni yumshatish kerak, tajvidni yaxshi o'rganish kerak, harflarni o'rnidan chiqarishga harakat qilish kerak. Zayyinu aswatakum bil Qur'an. Zayyinul Qur'ana bi aswatikum hadisini shu ma'noda tafsir qilganlar bor. Ya'ni Qur'onni ovozinglar bilan ziynatlanglar degan ma'no aslida ovozinglarni Qur'on bilan ziynatlanglar ma'nosida. Qur'on o'qish bilan ovozimizni ziynatlashimiz kerak. Bu narsalarga shu ma'noda e'tibor berish kerak. Ikkinchi savollari: ayol kishi ilm olishni qaysi kitobdan boshlagani ma'qul? Iloji bo'lsa ketma-ketlikda 3-4tasini sanab o'tsangiz debdilar. Ayol kishiga o'sha 40 farz ilmi hol degan ilm bor, albatta hammamizga ham ma'qul. O'zimizga hol ilmiga kerak bo'lgan ilmlarni o'rganishimiz kerak. Hazrat rahimahullohning kitoblarini bir boshdan o'qisa bo'laveradi. Iymon degan kitoblari bor. Ayollarga tegishli poklik degan kitob bor. Poklik, hadis va hayot boblarida bor. Ijtimoiy odoblar bor. Tasavvuf haqidagi tushunchalar haqida kitoblar bor. İlk namoz haqida kitob bor, zakot haqida kitob bor. Bularni hammasini sekin-sekin o'qib, tushunchani o'stirib boraverish kerak, aqidani to'g'rilash kerak, shakllantirish kerak. Hayz va nifos masalalarini ham juda yaxshi o'rganish kerak ayollar. Namozlariga, tahoratlariga albatta kerak. Poklikni juda yaxshi o'rganish kerak. Ayol kishi poklikda usva bo'lish kerak, namuna bo'lish kerak. Ayolni poklikka e'tibori erining ustida ko'rinib turish kerak. Erining ustida ayolning pokizaligi ko'rinib turish kerak. Bu qanday bo'ladi desa, ayol erining kiyimlarini namozxon qilib yuva olish ilmini bilish kerak. Har xil narsa tegadi kiyimlarga, shu kiyimni qanday qilsa namozxon, namoz o'qisa bo'ladigan pok bo'ladi. Chunki namozda kiyim pokligi farz. Joyni pokligi farz. Bularni hammasini parvarishini ayollar qiladi. Erkak o'zi juda qiyin masala. Ayollarni qo'lda qolib ketadi. Idish tovoqlari, oziq-ovqatlari bir tuzuk bozor uchar qilib kelsa, uni ham chiroyli qilib pishirib kelish ayolning ishi. Ayollarga juda bu ma'noda zakiylik, ziyratlik kerak. O'sha erni er qilgan ham, qaro er qilgan ham xotin degani shu. Bir ma'nosi. Uning iymoniga, e'tiqodiga, shijoatiga, qiroatiga, hamma narsasiga ayolning ta'siri, qo'li borligi sezilib turish kerak. Kitoblardan tashqari oila madrasasini ham o'zlashtirish kerak, ya'ni demoqchimiz. Meni shaxsiy qutichamga juda ko'p xatlar kelyapti. Vaqtim bo'lmaganligi uchun uzr so'rayman. Juda ko'plarga javob berishlikdan kechikyapmiz. Alloh nasib qilsa, bir intizomlik, tartiblik ishimiz maromga tushib qolgan paytida hammalariga inshaalloh robbil alamin kechib bo'lib qolmasa javob berishga harakat qilamiz. Davud Ismoil birodarimiz duo so'rayaptilar, musofir tekinlar. Albatta duo qilamiz, sizlar ham duo qilinglar. Aliyorbek Zokirov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qori aka.
Sajdayı sahip kelgen suranı yodlayatken de sajda kılmastan altın arta subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallahu, Allah akbarını aitse boladı mı? Birinci mertte okuyken de dediler. Saval biraz hata yazılıptı. Sajdayı sahip degen ayet yok, sure yok. Sajda ayeti de, deyişiz gerek. Sajda ayeti bar sureler kegen peyti de. Sajda ayetini okuyeninizde elbette sajda kılış gerek. Sajda o'rniga boshqa narsani aytib qo'yib bo'lmaydi. Sajda oyatini bir marta o'qisangizmi, 6 marta o'qisangizmi, bir o'yin, bir o'rinda bitta sajda oyatini necha marta o'qisangiz ham bir marta sajda qilinadi. Ikkita sajda oyatini, ikki xil sajda oyatini o'qisangiz, ikki marta sajda qilinadi. Agar o'rningiz o'zgarib, bitta oyatni o'qidingizda turib sal naroqqa bor, yana o'sha oyatni o'qisangiz, ikkita sajda qilinadi. Sajdani Ka'baga qarab, qiblaga qarab bir marta sajda qilinadi va Sajadtul Rahman, amantu bir Rahman, faghfirli dunubi ya Rahman, semi'na ve ata'na, gufranaka Rabbana ve ilaykel masir. Çünkü o şekilde duaları var. Özbekçe dua kısacan buladı. Bu başka duanı okup, yani sajda kımasından turup dua okup bu işlik bilen kifayemez. Sajda ayeti okuyan adamge sajda vacib buladı. Abu Bakr yana soru yaptılar. Abu Bakr deyişlik ki biraz nalayıklar. Yine ne kadar Müslüman nam koyu yaptılar. Yine Abdülmamın degen kim midir soru yaptılar. Kartatekeleri tolmadı haliye. Biçara. Tohirjon Sobirov degan birodimiz. Uyda bor biror kim demoqchimilar? Uyda kim o'tib qolsa chiroq qo'yishadi. Shunga dinimizda qanaqa qaralar debdilar. To'g'ri emas, chiroq yoqilmaydi bizda shariatda. Bir odam o'tib qolsa orqasidan chiroq yoqish degan gap majoziy gap u. Orqasidan nuri o'chmasin deganda namoz o'qib, ibodat qilib, duo qilib turishlik bor. Chiroq yoqish bizni dinimiz urfida yo'q. Maya imiya degan profildan bir kishi savol beryaptilar. Namoz o'qiyotgan payt yoki boshqa paytda har xil xayollar keladi. Din o'zi bormikin, yo'qmikin, o'ylab topilgan narsa emasmikin degan xayollar keladi. Iymondan chiqib qolmasmikin odam shu o'ylar debdilar. Bunga bir qancha marta javob berdik, mayli yana javob berib ketaveramiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yonlariga bir sahoba kelib aytadi shu xuddi shunga o'xshagan gapni. Ya Rasulullah, meni hayolimdan shunaqa narsalar o'tyapti. Agar ularni gapirsam, iymonim kuyib ketadi aniq. Nima qilay? Javobgar bo'lamanmi deganda payg'ambar alayhi assalom unga bir qancha versiyalari bor hadisni. Bu aynan iymon shu deganlar. Ya'ni iymoni bor joyini vasvasa bo'lishini aytganlar. Boshqa bir yana rivoyatlarda aytganlarki, ummatimning qalbidagi narsalarga Alloh taolo so'roq bermaydi, jazolamaydi. Faqat o'shani aytmaslik kerak, unga amal qilmaslik kerak. Qalbingizda o'tayotgan narsalar vasvas bular. Shayton vasvas qilyapti. O'sha vasvaslarga iymoningiz borligi uchun uchrayapsiz. Imtihonga uchrayapsiz. Inson qalbi doim imtihonga uchrashligi bor. O'sha imtihon mavzusida sizga vasvas bo'lyapti. U vasvaslarga quloq solmaysiz, astag'firullohni aytasiz, vasvaslarning o'rnini zikrlar bilan to'ldirasiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda ala bi zikrillahi tatma'innul qulub degan. Ogoh bo'ling, qalblar Allohni zikr qilish bilan xotirjam bo'ladi. Qalbingizga kelayotgan vasvas qalbingizdagi xotirjamni o'g'irlash uchun kelyapti. Siz uni nima qilishingiz kerak? Zikr bilan uni o'rniga qo'yishingiz kerak. Xotirjamlik nima deyekan? Allohni zikr qilishlik bilan, Allohni eslashlik bilan ekan. Allohni eslash ham qalb bilan bo'ladi, ham zikr bilan bo'ladi. Tilingizda zikr qilasiz, qalbingizga o'rnashadi. Inson bir narsani ko'p qaytaraversa, tildagi narsa qalbga o'rnashadi.
e'tibor berganmisiz? Ba'zi o'rinlarda hamma odamda bo'ladi, bir qo'shiq quloqingizga kirib qoladi-da. Ertalab tursangiz yoki ma'lum bir holatda tilingizdan, ichingizdan aylanaveradi o'sha qo'shiq. Mana shu insonning qalbini latifligiga, til, quloq shunaqa narsalarni eshitsa qalb ta'sirlanishligiga dalil shu. Demak, o'shalarni o'rnini to'ldirish nima bilan bo'lar ekan? Allohni zikr qilish bilan bo'lar ekan. Unga amal qilmasangiz, ya'ni qalbingizda o'tayotgan vasvaslarga amal qilmasangiz, hech kimga aytmasangiz, istig'forda davom etsangiz, inshaalloh savob ish bo'ladi. Akmalxon Yusuf birodarimiz, Muhammad Ali Qori aka ham chiqibdilar. Qori akani onalari bemor emishlar, duo qilib qo'ying ustoz, iltimos debdilar. Alloh subhanahu va taolo boshlaridagi o'tgan musibat kunlarini Xudoy taolo o'zi yakunlagani rost bo'lsin. Muhammad Ali Qori akamiz bizni ustozlarimizdan bo'lganlar. Qur'on o'qiganmiz Namanganda, Mulla Qirg'izda u kishining qo'llarida. Alloh taolo o'zi najot bersin onalari, bunday farzand tarbiya qilgan onani Alloh subhanahu va taolo dunyo oxiratda ulkan maqomlar bilan siylasin. Alloh subhanahu va taolo bu birodarimizni din uchun, shariat uchun qilgan xizmatlarini o'zi muborak qilsin. Xato nuqsonlarimizni barchalarini Xudoy taolo o'zi kechirsin, afv qilsin. Eng yomon ko'rgan kunlari ortda qoldi inshaalloh. Endi ummat uchun, musulmonlar uchun xizmatda Alloh taolo o'zi baquvvat qilsin. Baxtiyor Inoyatov degan birodarimiz, assalomu alaykum. Savolim, Ramazon oyida eng yaxshi amallarni aytsangiz debdilar. Ramazon oyida eng yaxshi amal roza tutish. Alhamdulillahi robbil alamin, birodarimiz roza tutadi. Roza tutmagan odamlarga ham tushuntirish kerak. Eng yaxshi amal nima? Roza tutish kerak. Bu savobining samarasining, ya'ni haddi hisobi yo'q bo'lgan amal roza. Undan keyin Qur'on o'qish kerak, chunki Ramazon Qur'on oyi. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Shahru Ramazonallazi unzila fihil Qur'on hudan linnasi va bayyinatin minal huda val furqon." Shahru Ramazon. Ramazon oyi. Allazi, shunday oyki, unzila fihil Qur'on. Unda Qur'on nozil bo'lgan. Ramazon oyining fazilati unda Qur'on nozil bo'lganligida, ya'ni qarang, oyat. U Qur'on qanday kitob edi? Hudan linnas, odamlar uchun hidoyat bo'lgan Qur'on edi u. Va bayyinatin minal huda val furqon, va u haq bilan botilni ajratadigan haqiqiy hujjatlar majmuasi edi. Qur'oni Karim, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hadisi shariflari Ramazon oyida boshlangan. Payg'ambarlik risolati, payg'ambarlik vazifasi shu kundan boshlangan, Ramazondan boshlangan. Demak, eng afzal ishlardan biri nima ekan? Qur'on qiroat. Ramazonda shuning uchun xatmlar, Ramazonda shuning uchun Qur'onga bo'lgan ehtimom ko'payadi. Taroveh namozlari, qiyomlar Ramazonda ko'payadi. Siyla rahimni ko'paytirish kerak. Ramazonda siyla rahim, qarindosh urug'larining holidan xabar olish kerak, kambag'allarning holidan xabar olish kerak, yetim yesirlarning holidan xabar olish kerak, beva bechoralarning holidan xabar olish kerak, yetim yesirlarning boshini silash kerak, kam ta'minlangan odamlarning holidan xabar olish kerak, ko'cha ko'ylarda buzilib yotgan ko'chalarni imkoniyati bor odamlar asfal qilib, to'g'ri qilib musulmonlarning yo'llarini chiroyli qilib qo'yish kerak. Sadaqotlar qilish kerak, zakotlar berish kerak. Bular hammasi Ramazonda boshqa oylardan ko'ra fazilati bir qancha barobar oshib ketadigan amallar. O'sha amallarga ehtimom ko'rsatish kerak. Mahmudov Anvar, assalomu alaykum. Arablarda ham hoja aka deyiladimi debdilar. Arablarda hoja aka demaydi. Arablarda hoja aka demasa ya haji deydi. Ey hoji deydi. Bu ey hoji fazilat ma'nosidan ko'ra ularda sen hojisan-ku, to'g'ri yur degan ma'noda ishlatiladi.
Jamshidbek Karabayev, ustoz charchash yo'qmi debdilar. Charchash yo'q, alhamdulillah. Jafarzoda Xotam degan birodarimiz, Allohga behisob shukr, ustoz mani oxirgi vaqtlarda ishim rossa yurishib ketyapti. Xursand bo'lgan vaqtlarimda shukron namozlarini o'qiyapman debdilar. Alloh qabul qilsin. Ishingiz yana ham yurishsin, musulmonlarga manfaatli, foydali inson bo'lishligini Alloh taolo nasib qilsin. Abu Bakrga ta'sir qildi. To'tta e yozibdilar. E gap yo domla rahmat debdilar. Arzimaydi. Yetib borganiga xursandmiz. Yana ozgina biz bilan yursangiz, ancha yetadigan bo'lib qoladi, ya'ni. Xo'p, Ali To'rayev aytyaptilar, Mahmud Abdulmo'min haqida so'rayapti shekilli, u Abu Bakr degan troll demoqchilar shekilli. Mahmud Abdulmo'min degan bola bor. Misrda tabobatga o'zini mashg'ul qilib yurgan bola ekanligi haqida biroz xabarim bor edi. Avvalroq meni profilimga kirib har xil ajatash urinishlarini qilib ko'rdi va uning Hizbut Tahrir jamoasining bir yugurdaklaridan ekanligi fosh bo'lgandan keyin mandan uzoqroqqa turib oldi. Lekin Hizbut Tahrir jamoasining aktiv pul finans qiladigan jamoatlari bor dunyo bo'yicha. Ular u bolani osmonga ko'tarayotishibdi. U darajada osmonga ko'taradigan ilmli bola emas. Muammolarni gapirib odamlar ichida o'zini PR qilib yurgan bolalardan. Hizbut Tahrir jamoasining asosiy muammosi shu. Jamiyatlardagi muammolarni gapiradi va shu muammolarning yechimi mana bizda deydi. Ularga ergashsangiz, oqibat qaysi davlatga borishingizdan qat'iy nazar, qaysi jamoada bo'lishingizdan qat'iy nazar, sizni qurbon qilishadi. Qurbon qilishib, nima qilaylik, Xudo yo'lida mana shunaqa bo'lgan payg'ambarning boshiga ham shunaqa ish tushgan deb turishaveradi. Hizbut Tahrir jamoasi ummatning manfaatiga xizmat qilayotgan jamoat emas. Hizbut Tahrir jamoasi butun musulmonlar imkoniyat qilib shu qalovini qidirib qorni bo'lsa ham yondiraman deb harakat qilayotgan ummatning ishlarining beliga tepayotgan odamlar. Butun jamiyat maydonida shu ishni qilishyapti ular. Islom uchun bir manfaatli bir ish qilganliklari to'g'risida ro'yxat yo'q. Bir ummatga masjid qurib berganlari to'g'risida, bir musulmonlarga quduq qazib suv chiqarib berganlari to'g'risida, yo'l qurib, mana bu yo'ldan yuringlar deyish ma'nosida hech bitta manfaatlari yo'q. Lekin zarar berganlari son-sanoqsiz. Son-sanoqsiz zararlarni yetkazishgan. Shu Abdulmo'min nomi bilan o'tirib olib, ulamolarni ustidan tahqir gaplarni gapirib turgan bola o'sha jamoatni aktivlaridan biri aktiv qilib ko'rsatishyapti. Hammada xato bor, lekin uning qilayotgan ishi musulmonlarga manfaatli ish emas. Muammoni gapirib, kursiyda aylanib o'tirishligini hech bir manfaati yo'q musulmonlarga. Muammoni gapirishdan oldin kelib yechish kerak. Yechim berish kerak. Men ba'zi misollarni aytdim. Bitta kichik qisqa misolni ko'rsatdim. Shu Tovoqsoyda meni bitta yaqin o'rtog'im o'tirdi. Shu aytadi, biz deydi, biroz keng imkoniyatimiz bor edi deydi. Namoz o'qishlik uchun bizga nazorat qilib turgan soqchiga pul berdik. Iltimos, sen qaramay turgin, biz o'zimiz alohida namoz o'qib olamiz. Namoz o'qishlikka aytsa muammo bo'ladigan paytlar. Bo'pti dedi, pulni oldi. Keyin biz o'zimizni o'sha ichkarida turgan birodarlarga aytdik. Namoz o'qib olsak bo'laveradi, faqat ehtiyot bo'linglar, alohida jim, sekin asta namoz o'qib olasizlar. Dedik, biz pul berganmiz, biz gaplashganmiz deydi. Ittilab bomdodga bitta bola turib ozon chaqirayotganimizda.
Ha, pulni to'lab qo'yilgan-ku. Ozon aytib, o'zi jasorat ko'rsatyapti-da endi u. Esxonasi chiqib ketib, anu nazoratchini ham, "Men pullaringni qaytarib oldinglar" deb, butun boshli o'sha barakdagi musulmonlarning namoziga sabotaj qilyapti. Ozon aytyapti, "Men ozon aytyapman, haqni aytyapman" deyishi mumkin, lekin nima qilyapti? Musulmonlarga zarar ketdi, yetkazyapti. Hayotda, jamiyatda xuddi bularning ishi shu. Shu kichkinagina kovushda bo'lgan hodisa butun jamiyatda musulmonlarning ichida xuddi shunday zarar yetkazyapti. Mahmud Abdul Mo'min nomi bilan faoliyat yuritayotgan bola, ilmdan bir qancha chaqirim uzoqdagi bola va dinga, shariatga xizmat qilaman degan da'vo bilan zarar berayotgan jamoani bolalari bular. Hizbut Tahrir jamoasi musulmonlar uchun zarar berayotgan jamoat. Qancha-qancha musulmonlarni zolimlarning qo'lida qurbon bo'lishiga qaloviga o't yoqib bergan odamlar shular. Bo'ldi qilinglar, bo'ladi, yetadi. Nima qilasizlar musulmonlarning boshiga balo yog'dirib? O'zinglar bir ish qilmaysizlar, qilgan ishlarni sabotaj qilasizlar, oldini to'sasizlar. O'sha bolani so'rayotgan bo'lsanglar, shu ahvoli. Shu bularning ahvoli shu. Bitta namoz kitobini yozib taqdim qilishgani yo'q ummatga. Vaholanki o'zbek musulmon zabon musulmonlari orasida 1% ga borib bormagan odam namoz o'qiydi. Qolgan 90% odam namoz o'qish kerak, o'rganish kerak. O'rganish uchun manba kerak, manba uchun ilm kerak. Boshlang'ich ta'lim berish kerak. Oldin xalifani o'rnatib o'raylik, keyin qilamiz degan safsatani sotmaslik kerak. Chunki o'liklar ustiga xilofat o'rnatilmaydi. Tiriklar ustiga xilofat o'rnatiladi. O'rnaydi, ya'ni o'rnatilmaydi, o'rnaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va'da bergan u kunlar o'sha tiriklar ustiga keladi. Qur'oni Karim buni bashoratini bergan. Agar sizlar Allohning aytganini qilmasanglar, sizlarning o'rningizlarga Alloh yo'lida mujohada qiladigan va la yakhafuna lawmata laim malomatchining malomatidan qo'rqmaydigan jamoatlarni keltiramiz deydi Alloh taolo. O'sha jamoatlarga keyin haqiqiy qo'mondonlar, haqiqiy yo'lboshchilar, imomlar saylanadi. Ya'ni chiqadi. Hozirgi ahvol Hizb ut-Tahrir jamoasi musulmonlarga zarar berishdan boshqa ish qilishmayapti. O'sha Mahmud Abdul Mo'minning suhbatlarini eshitayotganlar, ko'zingizni oching. Ummat uchun foydasi yo'q odamlar, zarari bor odamlar. Nima manfaat berdi ular? Nima ish qilishdi? Ishlari shu, falon imom undoq, piston imom saroy mullasi, falon undoq, piston undoq. Falonchi falon pulni yeb ketgan, pistonchi falon joyi o'ldirib ketgan, sindirib ketgan, kuydirib ketgan. Bu muammoni hammamiz bilamiz. Yechim qani, yechim. Yechim Hizb ut-Tahrir demish. Yechim yechim Hizb ut-Tahrir demasdi. Muammo Hizb ut-Tahrirda. Kim bunga a'zo bo'lsa, kallasini ishlatsin, fikrini ochiqroq qilsin, bu jamoaning zararidan o'zini olib qochsin. Islom ummatiga manfaat keltirishingiz kerak emas, zararingiz tegmasin. Xo'p. Abu Bakr yana savol beryaptilar. Bu kishi anaqadan to'ymaydi shekillikda. Domla insonni yermak qilasizmi? Yermak emas, ermak deb yoziladi. Yemas e yozasiz. E bor klaviaturada. Yermak bo'lsa bo'mishqa bo'lib qoladi. Maktabni nima farqi bor debdilar. Juda katta farqi borda. Maktabni nima farqi bor degan tushunchada yurganingiz uchun shunaqa bo'lib yuribsiz siz. Maktabni farqi bor. O'qish kerak, ilm o'qish kerak. Maktabning farqi borligiga oyatda ishora bor. Hal yastavil ladina ya'lamuna val ladina la ya'lamun. Innama yatazakkaru ulul albab deydi Alloh taolo. Bilganlar bilan bilmaganlar teng bo'larmidi? O'sha joyda hal yastavil ladina ya'lamun oyatida
Ya'lamun kalimasi fe'l, fe'l hisoblanadi. Bilganlar bilan bilmaganlar teng bo'larmidi degan oyatda bilish kalimasining maf'uli yo'q. Alloh taolo zikr qilmagan o'sha yerda maf'ulni. Nima uchun? Chunki ilm kalimasida har birta sohada, har qanaqa yo'nalishda bilgan odam ustun turadi baribir. Oy Abu Bakr nomini o'ziga kiyib olgan noloyiq zot. Bu ismga noloyiqsiz siz. Siz Abu Jahl, Abu Johil qo'yib oling, ja kofirga o'xshatmaysiz. Abu Johil qo'yib oling. Maktabni nima farqi bor degan tushuncha eng zararli tushuncha bu. Nimaga farqi bo'lmasa ekan? Maktabda juda katta farqi bor. Maktabda yaxshi o'qimaganingiz uchun bu ahvoldasiz siz. Ermakni yermak deb yozasiz. Musulmoni debsiz. Musulmon emas, musulmonni bo'ladi. Bu saviya bilan mana shu ahvolga kelasiz. Sizga o'xshagan odamlar o'sha Abdul Mo'minni eshitib yurgan sizga o'xshagan odamlar. Sizlarga yoqyapti u. Saviyalar shu tushib ketganligi uchun, maktabda yaxshi o'qimaganinglar uchun, o'zingizlarni ustinglarda yaxshi ishlamaganinglar uchun rosa borsa Hizbut Tahrir a'zosi bo'lyapsizlar. Rosa borsa. Saviyasi past odam Hizbut Tahrir bo'ladi. Undan ham pasayib ketsa xavorij bo'ladi. Xavorij qo'liga qurol olib musulmonni otadi. Umuman saviyasiz odamlar xavorij bo'ladi. Ahli sunna val jamoa bo'lish uchun saviya kerak. Ahli sunna val jamoa bo'lish uchun, ahli sunna val jamoaning doirasida bo'lish uchun ilm kerak. Sami'na va ata'na tamyizi kerak. Maktabning nima farqi bormish? Juda katta farqi bordi, mana farqini ko'rib turibsiz. Abdullohxon Sodiqov o'zbekcha gapiravering, qiynalmang domla debdilar. Rosa qiynaldim turkchada ozgina. Turkcha savol berdi bir birodarimiz, o'shanga yozdim. Uni o'zbekchada biladi ko'pchilik. Shuning uchun turkcha qiynaldim to'g'ri, lekin o'rganyapman. Xo'p, bir birodarimiz savol beribdilar. Assalomu alaykum. Oqiljon Ismatov. Roza fiqhini o'rganib chiqdim va quyidagi savol paydo bo'ldi. Men roza tutdim, lekin suv issiqligi uchun kun issiqligi uchun suv ichib ochib yubordim. Sherigim roza tutmadi, ham kun bo'yi suv ichib taomlanib yurdi. Menga 60 kun kafforat plus 1 kun qazo, sherigimga atiga 1 kungina qazo vojib bo'ladimi? Sherigimning Ramazonni oyoq osti qilganlik darajasi sizim yenikidan kattaroq emasmi? Adolatni ko'zim ko'rmayapti, yordamingiz kerak debdilar. Birinchidan, agar roza tutgan bo'lsangiz va kunning issiqligi sizni holdan toydiradigan va sizga zarar beradigan miqdorda darajada bo'lsa, ochib yorsangiz, u kafforat vojib qilmaydi. Qasddan ochib yorish, ya'ni imkoniyatingiz bor, tutsangiz bo'lardi. Lekin ochib yordingiz. Unda siz niyatni buzgan bo'lasiz. Ramazon ro'zasining niyatini buzganligingiz uchun sizga kafforat vojib bo'ladi. O'sha Ramazon ro'zasini oyoq osti qilganlik bo'ladi. Ya'ni siz Ramazon ro'zasini qasd qildingiz, niyat bilan tutib ochib yordingiz. Bir odam Ramazonni Ramazonligini ham bilgani yo'q, ro'zani ro'zaligini ham bilgani yo'q, yuribdi. U Ramazonning qasdidagi odam emas. Roza tutmagan u. Unga o'shaning uchun kafforat vojib bo'lmaydi. Ramazonning niyatini qasddan buzsa roza vojib bo'ladi, qazo vojib bo'ladi. Ramazonning niyati bo'lmasa, unga Ramazonni tushunchasi yetib bormaganligi uchun kafforat vojib bo'lmaydi. U aslida
bir ma'noda sizdan ko'ra ancha savob ma'nosidan uzoq odam. Lekin siz Ramazon qasdi bilan Ramazonning fazilatini bilib roza tutdingiz va uni ochib olganingiz uchun sizga qazo kafforat bilan vojib bo'ladi. Odiljon Yusupov so'rayaptilar, ustoz, biz ertaga roza tutib olsak bo'ladimi debdilar. Ba'zi rivoyatlar bor, Ramazonga roza bilan kirmang degan rivoyatlar bor. Sha'bonning oxirgi kuni ertaga shak. Shak kunida xoslargina roza tutsa bo'ladi. Xoslar kim ular? Muftiylar, qozilar ertaga roza tutadi deydi ba'zilar. Nimaga? Chunki ertaga e'lon qilinish kerak, oy ko'rinish kerak, guvohlar qabul qilinish kerak, taftish qilinish kerak, ko'rdi, ketdi, yozdi, chizdi bo'ladi. Keyin ertaga xuftonda ya'ni oy ko'ringanligi e'lon bo'lsa, taroviq e'lon qilinadi. Roza tutiladi, o'shaning uchun roza tutadi xoslar. Omlar uchun roza tutish makruh. Biz omlarga kirsak, roza tutmaganimiz ma'qul. Abu Bakr birodarimiz, endi uzr so'rayman sizdan, domla Alloh uchun kechirasiz debdilar. Kechirim so'rarli ish qilmadingiz, bizga zarar ma'nosi yo'q. Faqat siz uchun jon kuydirdik. Alloh taolo saviya ma'nosida, ilm ma'nosida, ahli sunna val jamoaning doirasida hayot kechirib borishimizdan barchamizga tavfiq bersin. Turli xil fitna, fasod bo'lgan toifalarga aralashmang. Xavorijiylikni salaf ulamolarimiz barcha ahli bid'atga ishlatishgan. Xavorijiylik faqat Qur'onga aloqador emas. Xavorijiy ahli sunnadan chiqib ketgan bo'lsa xavorij bo'laveradi. Hizbut Tahrirni ham xavorij deydi, Mu'tazilani ham xavorij deydi, Jahmiyni ham xavorij deydi, Murji'alarni ham xavorij. Ahli sunnaning manhajidan tashqariga chiqsa xavorij deyiladi. Xavorij chiqqanlar o'zi deyiladi. O'shaning uchun unaqangi jamoalardan chiqib, ularga qo'shilib, turli xil fitna fasodiga, yaltiroq gaplariga uchmaslik kerak. Muammoni gapirsa chiroyli ko'rinaveradi. O'o, zo'r gapirib tashladi deydi. O'zingchi o'zing nima qilding shu muammoni yechimiga, nima taklif qilding? Hech narsa yo'q. Qiziq hodisa shu. Navoiyning zonasida o'tiribmiz deydi, bitta yaqin o'rtog'im. Ertalab albatta deydi, qo'lda sigaret, yo og'izda nos deydi. Chiqib keladi birodarlar, ha, bugun Amerikada Oq uyda Bush nima qilishi bilmay qolganimish. Hizbut Tahrir jamoasi hozir ertaga nusrat bo'larmish, butun dunyoga xilofatni o'rnatarmish. O'zi ichkarda o'tiribdi. Mana shunaqangi jimjimador gaplar bilan aldangan bolalar. Jimjimador gap bilan bir narsa hosil bo'lmaydi. Voqealikni bilish kerak, tushunish kerak. Qatta o'tiribsan, nima ish qilyapsan? Ummat uchun nima manfaating bor? Agar manfaat keltira olmasang, nimaga zarar beryapsan? Tushunish kerak bularni. Bu narsalar ilm talab qiladi. Hozir taqiyaga o'tib olishgan. Taqiya degani ustilariga boshqacha shlyapa kiyib olishgan. Hizbut Tahrir demaymiz o'zimizni, ha? Biz ummatni eng yaxshi da'vatchilarimiz gapirib yotishibdi. Gaplarini eshitsangiz, bir soat gapiradi, na bir fiqhiy masala, na bir shar'iy mavzuga urg'u beradi, balki faqat muammoni gapiradi. Nimaymish, O'zbekistonda undoq bo'lib ketgan, paxta eksa undoq bo'lib ketgan, konlarimiz undoq bo'lib ketgan. Shu bilan odamlarni aldab, odamlarni o'zlariga jalb qilishyapti. Bu muammoni yechimi emas, muammoni yechimi ilmda, ahli sunna val jamoada hisoblanadi. Oy poshsha degan singlimiz, assalomu alaykum ustoz. Savol. Mening buvim 80 yoshdalar. Shu kungacha Ramazonni sababsiz qazo qilmaganlar. Bu yil ham tutaman deyaptilar, lekin quvvatlari yetmaydimi deb o'ylayapmiz. Bu yil ancha mazalari bo'lmadi. Nima qilsak bo'ladi debdilar. Ha, Alloh taolo o'zi qabul qilsin. Roza tutmang demaslik kerak.
o'zlariga qo'yib berib, xabar olib turish kerak doim. Roza tutayotganlarini va qiynalib qolsalar, holatlariga qarab doktorlar boshqa narsalarni tayyor qilib turish kerak. Ya'ni davlinalar oshib ketishi mumkin, holat hal qilib bo'lib qolsa, unda og'izlarini ochishga ruxsat bo'ladi. Keyin tutolmasalar, kafora to'lashlariga ruxsat bo'ladi. Javlonbek Sharofiddin o'g'li birodarimiz bu bayram bilan tabriklabdilar, ya'ni Ramazon bilan. Koreyadagi go'shtlar haqida so'rayaptilar. Halol emas, chunki bebismilloh so'yilgan. Lekin Asia Mart do'konlarida Avstraliyadan keltirilgan go'sht mahsulotlari bor. Upakovkada ustida halol deb yozilgan. Shu haqida oydinlik kiritsangiz. Siz Koreyada bo'lgansiz va ko'rgansiz. Oldindan rahmat debdilar. Koreyada o'sha hoji degan birodarimiz bor. O'sha kishiga uchrashing. O'sha kishi bu mavzularning tepasida ishlayaptilar. Koreyada ko'pchilik yaxshi biladi. Asosan halol go'sht mahsulotlarini shu birodarimiz yetkazib beryapkanlar. Asia Mart qaysi firma bilmayman. Halol degan yozuvini o'zi halollikka kifoya emas. Albatta musulmon bir shaxsning guvohligi, musulmon shaxsning taqvosi bilan u narsalarga harakat qiling. Inshaalloh halol go'sht topasiz. Elnora Otajonova degan singlimiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yotoqxonada birga yashaydigan xonadoshim g'ayri dinlardan. Devorga o'zining ikonasi, ya'ni Iso alayhissalom va oldilarida bir guruh bo'lib yig'ilib turgan bolalar va onalar surati tushirilgan surat ilib qo'ygan. Olib tashlashga ruxsat bermayapti. Shu sababli namoz vaqtlarida ustiga mato tashlab qo'yyapman. Shu ishim ma'qulmi? Shunday rasmlar ilingan xonada namoz o'qigan odam gunohkor bo'lib qolmaydimi debdilar. Sharoit shuni taqozo qilsa bo'laveradi. Ustiga narsa tashab qo'yishingiz yaxshi, qibla tarafga qo'ymasin. G'ayri dinlar bilan bo'ladigan muomalalarda biz keng bag'irroq bo'lishligimiz ma'qul, mumkin. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ni Quddusni fathida Quddusning o'sha muqaddas tabarrukotlarini, joylarini, makonlarini aylanganlarida asr namozining vaqti bo'lib qoladi. Cherkovni bir cherkovni kuzatib ziyorat qilib yurganlarida bo'lib qoladi. O'sha cherkovda asr o'qib olmoqchiman deganlarida joy ko'rsatishadi. Yo men bu yerda ham o'qib olsam bo'laveradi, lekin mendan keyin Umar bu yerda asr o'qigan deb keyingi kelgan musulmonlar sizlarni bezovta qiladi deb nasroniylarni keyingi hayotidagi ibodatlariga xalaqit qilmasin musulmonlar deb hovlida o'qiydilar. Cherkovni hovlisida o'qib, o'sha o'qigan joylarida xat yozib beradilar cherkovni rohiblarini kattalariga. Bu shu falon kuni falon sanada asr namozini Umar bu joyda o'qidi. Bundan keyin birorta musulmonga bu joyda asr namoz o'qishlik joiz emas deb yozib qo'liga vasiqa qilib beradilar. Nimaga? Mendan keyin yana Umar o'qigan bo'tdi deb odamlar sizlarni bezovta qilmasin deb. Ro'baro o'yingizda ikkona bo'lmasa bo'ldi. Orqangizda bo'lsa osib qo'ying, shunaqa xulq bilan, shunaqa yaxshi amal bilan da'vat ishlarini olib boring, o'zingizni pokiza tuting, sahih tuting, ya'ni juda keng bag'ir bo'ling, ilmli bo'ling, har bir sohada ulardan kam bo'lmang. Inshaalloh ertaga bu sohalarda sizga musulmonlarning holatiga ko'ra so'rasa, dinimizni o'rgatasiz, payg'ambar alayhissalotu vasallam tanishtirasiz, inshaalloh o'zi olib tashlaydi ikkonani. Ularning devorlaridan emas, qalblaridan ikkonani olib tashlash kerak. Ularning qalblaridan ikkonasini olib tashlasangiz, devordagi ikkonani o'zi olib tashlaydi. Alloh taolo yordamchi bo'lsin. Yusuf Ahmataliyev degan birodarimiz, ustoz Qirg'iziston ahliga duo qiling, Ramazon sharif muborak debdilar. Qirg'izistondagi musulmon birodarlarimizga, butun dunyodagi musulmon birodarlarimizga Alloh subhanahu va taolo uzun nusrat bersin, Ramazon oyini fath oylardan bo'lishini nasib qilsin. Inshaalloh duoda sizlar ham bizlarni eslanglar. Umar UM birodarimiz,
Ustaz, inşallah farzand ko'rish arafasida turibmiz. Duoingizga muhtojmiz, ustoz. Alloh saloh, ilmli, sizga o'xshagan din yo'lida xizmat qilayotgan farzand ato qilgan bo'lsin. Amin debdilar. Biz endi u fazilatlarni o'zimizga loyiq deb bilmaymiz. Alloh taolo sizni biz haqimizda o'ylayotgan fikrlaringizni o'zi haqiqatga chiqarsin. Bizlarni sizlar o'ylagan sifatlarga o'zi loyiq qilsin. Haq subhanahu va taolo biz haqimizda sizlar bilmagan narsalarni Xudo taolo o'zi kechirsin. Farzandingizni Alloh subhanahu va taolo shariatga xizmat qiladigan, ummatga manfaat yetkazadigan, insoniyat uchun juda katta foydali insonlar, solih zotlar bo'lib yetishlarini Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Ko'zingizni bu farzand dunyo oxiratda o'zi quvontirsin. Salohiddin Muhiddinov birodarimiz, assalomu alaykum domla. Taroveh namozini qaysi masjidda o'qiysiz debdilar. Hozir safardamiz. Biz safarda taroveh bizga sunnat bo'lmaydi, lekin harakat qilamiz shu atroflarda tarovehga ulgursak. Hozir Uchqo'rg'ondamiz, Qo'g'ayda. Ertadan Uchqo'rg'on shahri o'zida bo'lsak kerak. Dilafruz Mirabdullayeva degan singlimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Taroveh namozini 2 rakatdan o'qigan afzalmi, 4 rakatmi debdilar. 2 rakatligi o'qilgan afzal, jamoat bo'lib o'qilganda xatm Qur'onlarga bu afzal ko'rinishi. Ayollarda ixtiyoriy, xohlasalar 2 rakatdan o'qisinlar, xohlasalar 4 rakatdan o'qisinlar. Bo'laveradi. Ilyos Salimov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Do'konda turamiz, savdoda. Oxirgi paytda ustalar falon foiz chiqarib bersangiz, xaridor olib kelaman deyishyapti. Xaridorga qimmatroq sotib chiqarib olaverasiz. Mana haqqimni deydi. Agar xaridor bo'lsa, bilsa bu holatni albatta rozi bo'lmaydi-ku. Iltimos tushuntirib bering debdilar. Mana shu nozikroq mavzu. Ustalarda Alloh taolo taqvolik ziyodasi bilan yaxshi ibodatlik ustalar ham ko'p, lekin ba'zilar pul naqd pulga kelganda nasiya savobdan kechib qo'yayotganlar ham bor. O'zi ustaga oylik beriladi. Ustaga ish haqi beriladi. Usta yana o'sha ish haqi berayotgan mijozni orqasidan hanjar uradi ba'zi ustalar. Mana shu joyini olmasak bo'lmaydi. Ustaning ishini usta biladi, uy egasi bilmaydi, pulni to'layveradi. Oborib 10% 20% yana ustiga materialni ustiga ham pul qo'ydirib, aldab hamma yon dabdalasini chiqarib, undan ham bundan ham yolg'on gapirib, haq undiradi. To'g'ri emas. To'g'ri emas. Lekin bozordagilar ustalar bilan kelishsa va insof doirasida ishlasa yaxshi. Misol uchun nima qiladi? Masalan, meni qo'limda material bor, yog'och bor. Ustiga aytsamki, siz mendan oling, sizga 5% men chiqarib beraman. Desam, usta o'zining mijozini olib kelsa va bozorni aylanib ko'rsa-da, bozorda 15 mingdan, hammada 15 mingdan ekan. Men 14500 qilib bersam-da, 500 ni ustaga bersam, u vakillik ma'nosida joiz bo'laveradi. Dallol emas, vakil bo'ladi. Usta mening vakilim. Joiz bo'laveradi u. Faqat u najish deydi shariatda. Najish degani shirib ko'rsatilgan narx bilan o'tkazib yubormaslik kerak. Bozorni aylanib ko'rsin. Kelgan odamga iloji bo'lsa aytish kerak, bozorni aylanib ko'ring. Usta meni qo'limda ishlaydigan usta, ya'ni menga klient olib keladigan usta. Siz bilan alohida shartnomasiga meni aloqam yo'q, lekin mendagi sotadigan narsa, sotilgan narsalardan buni oyligi bor. Bilsin shuni. Va xaridor ko'chalarni aylanib ko'rib, eng sifatli yoki o'sha narxida yaxshi chiroyli narxni olganligini bilsin, o'shanda bo'laveradi joiz. Tib nafsihi deydi shariatda, ya'ni o'z pokiza qalbidan ishonch bilan rozi bo'lib bergan bo'lish kerak. G'illig'ash bo'lsa bo'lmaydi.
Süleymanov Oybek degan birodarimiz. Ustoz Davud alayhissalom 40 yil odam alayhissalomning umrlaridan olganlari sahihmi debdilar? Sahih. Sahih Buxoriyda kelgan bu. Buxoriyni to'plamlarida kelgan. Odam alayhissalotu vasallomning zurriyotlari tashqariga chiqarib qo'yilganda odamlar odam o'zining zurriyotlari ichida juda ko'rkam, nihoyatda chiroyli, oq yuzli bir kishini ko'radilar va kim bu deydilar. Deganlarida Davud alayhissalom farzandlaringizdan yoshi nechida? 60 da. Juda kam umr ko'rar ekan. Shuni meni umrimdan 40 yilni bersang shunga deb so'raydilar. 40 yilni beradilar va o'zlarining umr muddatlari kelishiga 40 yil qolganda Azroil alayhissalotu vasallam kelganda odam alayhissalom aytadilarki, biroz erta kelmadingizmi deydilar. Yo'q, erta kelmadim. Yana 40 yil bormasmi? Yo'q, vaqt keldi deydilar. Nimaga deganda 40 yilni al-Misoqda Davudga bergansiz. Deganda odam alayhissalom eslolmaydilar. Inkor qiladilar. Yo'q, bermaganman deydilar. Yo'q, bergansiz deydilar. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, odam esdan chiqardi, bolalari ham esdan chiqaradi. Odam inkor qildi, farzandlari ham inkor qildi. O'shaning uchun yozuv-chizuv farz qildi, yozuv-chizuv yo'lga qo'yildi deganlar. Shuning uchun oldi berdilarda, shuning uchun yozuv-chizuv kerak. Otamizda bo'lgan, ya'ni odam alayhissalotu vasallam o'zlaridan bergan umrlarini eslamay qolganlar. Bu sahih rivoyat bor, Buxoriyda kelgan. Albatta sahih. Bizda shom bo'lib qoldi menimcha. Xo'p. O'n minut bormi? Ya, 10 minut yana gaplashar ekanmiz. Hasan Qodirov degan birodarimiz, Ramazon Qur'on oyi, Nusrat oyi, Zafar deb aytiladi. Shu haqda batafsil aytsangiz debdilar. Biroz ishora qilib o'tdik. Nodir Yo'lchiyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Savolim: Muoviya radhiyallohu anhu va Ali radhiyallohu anhu o'rtalarida xalifalik uchun kurash bo'lgan ekani rostmi? Agar rost bo'lsa, bunday mu'tabar zotlar xalifalik uchun kurashganligi qanday tushunish kerak? Alloh ilmingizni ziyoda qilsin debdilar. Bu tarixda bo'lgan hodisa. Muoviya radhiyallohu anhu bilan Ali radhiyallohu anhu o'rtalarida ijtihodiy mavzu bo'lgan. Ali radhiyallohu anhu o'zlariga kelgan dalillar asosida ijtihod qilganlar, Muoviya radhiyallohu anhu o'zlariga kelgan ijtihodlar asosida ijtihod qilganlar, dalillar asosida. Va o'rtalarida kelishmovchilik bo'lgan. Bu kelishmovchilikka orada benzin quygan. U paytda benzin bo'lmagan, ya'ni majoziy ma'noda aytayapman. O'rtaga olov sepib puflaganlar bo'lgan. Va buning natijasida o'rtada juda katta ixtilofli mavzular bo'lgan. Endi ulamolarimiz nima deyishadi? Hazrati Ali radhiyallohu anhu bilan Muoviya radhiyallohu anhu o'rtalaridagi mavzu ummatni parchalanishiga sabab bo'lgan o'sha davrda, lekin juda katta nusratlarga ham sabab bo'lgan. Sahobalar, juda katta zabarda sahobalar shu fitnaga aralashmayin deb chiqib borib Andalusni fath qilishgan. Buxoroni fath qilishgan, Samarqandni fath qilishgan, shu mavzularning oqibatida bo'lgan bu ishlar. O'shaning uchun bir yomon ishning ortida yaxshilik borligini bilishimiz kerak. Asa an takrahu shay'an va yaj'alallohu fihi khayran kathira deydi Alloh taolo. Ba'zi narsalarni sizlar karih ko'rasizlar, yomon deb o'ylaysizlar, Alloh taolo uning ostida yaxshiliklar bekitgan bo'ladi. Bilmaymiz biz. Wallohu a'lamu va antum la ta'lamun. Alloh biladi. Sizlar bilmaysizlar deydi Qur'onda. Bu mavzuga bu darajadan ham tikilish kerak. Va ulamolar aytadiki, Ali bilan Muoviyaning davrida yashamadik biz. Ularning mavzulariga jisman aralashmadik. Endi tilimiz bilan ularning mavzulariga aralashib, qiyomatda javobgar bo'lib qolishdan saqlanaylik deyishadi. Ijtihodiy masala ular.
Muaviyeni sokışka hiç kimin hakkı yok. Ali'ni sokışka hiç kimin hakkı yok. Ular ijtihad kılıştı. Allah'ın kadarı şunga cari buldu. Netice ne mi buldu? Bütün yeryüzüge İslam tarqalışlığı şu vakiyeler sebep buldu. Bir cahada kap getişmedi. Kufa'ya gelişti. Bu Buhara Samarkallarga şu neticeler arkasında Andalusiyaga şu işler akıbeti de yetib borishdi. Oralarda xilofat talashchi bo'lmagan. Men xilofat xalifa bo'laman, xalifa bo'lsam unda bo'ladi. Ular haq menda deb ijtihod qilishgan. Menga ergashsa Rasulullohning hadislarining ma'nosiga ergashgan bo'ladi deyshgan. Muaviya radhiyallohu anhu ham haq menda deb o'ylaganlar. Falan falan hadisga ko'ra men shunga loyiqman. Menga ergashsa ummat najot topadi deb o'ylaganlar. Xalifa bo'lib o'tirib olib maishat qilib o'tiraman demagan ular. Shu o'shaning uchun u mavzularga kirishib, uni xato, buni to'g'ri qildi deyishlikka haddimiz yo'q, haqqimiz yo'q va majburiyatga aralashib qolishlikka xohishimiz ham yo'q. Ali Mamatov degan birodarimiz savolimga javob bermadingiz debdilar. Sevara Musayeva savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Savol: zakotni bolalar uyiga bersam bo'ladimi? Rahmat oldindan debdilar. Yo'q. Zakot ommaviy ishlar uchun berilmaydi. Yo'l qurilishi, masjid, bolalar uyi, qariyalar uyi, yetim yesirlarga ommaviy qilib ovqat qilib yoki tarqatib berilmaydi. Zakot mulk qilib beriladi. Bir shaxsga qo'limdan chiqarib, mana deb berishim kerak va uning mulkini men tasarruf qilmasligim kerak. Zakotni beraman, u xohlagan ishiga ishlatish kerak. O'sha zakotning farzlaridan. Shuning uchun ham bir odamda pulingiz bo'lsa, sizdan qarzi bor, unga o'sha qarzim senga zakot devora olmaymiz. Nima uchun? Chunki qarzga ishlatasan xolos deb uni chegaralayapmiz. Zakot bo'lmaydi bu. Zakotni nima qiladi? Unga zakot beradi, mana senga zakot deyiladi. Keyin ozgina turib, faloncha qarzing boradi, menga ber deydi. Zakotni qarzga aralashtirmaydi ya'ni. Zakotni olgan odam xohlagan tasarruf qilishlik huquqiga ega bo'lishi kerak. Ommaviy joylariga zakot berib bo'lmaydi. Hasan Qodirov birodarimiz da anaqa boshlandi tutqanoq. Ya'ni Hizbut Tahrir jamoasida shunaqa tutqanoqlik kasali bor. Alloh taolo shifo bersin. Ozgina dori ichib olish kerak bular. Bo'lmasa boshlab sakrab qolishadi shunaqa. Men qaysi zulm sistemiga xizmat qilyapman? Hasan Qodirov. Yuzim ochiq, nomim bor. Qayerda yurishim hammaga ma'lum. Sizni bir yildan beri qidiraman. Kim ekan shu bola deyman? Siz zulmga xizmat qilyapsiz. Nomingizni bekitib olgansiz, yuzingizni berkitib olgansiz. Xullas, Alloh shifo bersin sizga. Vaqt bo'ldimi? Xo'p, vaqtimiz bo'pti. Qodir shom o'qiymiz biz. Supi amakimiz ruxsat bersa, men ozon aytaymi? Vaqt bo'ldimi? Ozon aytib o'tsa bo'laveradi? Xo'p, aziz birodarlar, suhbatimizni yakunlaymiz. Bizda shom bo'pti. Faqat ozon aytaman, o'chirmasdan turib, ozondan keyin o'chiramiz. Ushlab turasiz? Ushlab turing. Bizda shom ozonni savobidan ham umidvor bo'lyapmiz-da. Vaqt kirdimi? Ha, vaqt. Ha, 2 minut bor ekan. Inshaalloh. Yaxshi, inshaalloh mana shunaqa suhbatlarimizni davom ettirib turamiz. Har kuni xizmatlarimiz tugagandan keyin, asrdan keyin shunaqa suhbatlarni davom ettiramiz. Qolgan savol-javoblar ko'p ekan.
inşallah keyingi sohbatlarımızda belki faydalanırız. Hop, şam buldu, o zaman etemiz. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح والصلاة القائمة أتي محمداً الوسيلة والفضيلة وبعث اللهم مقاماً محموداً الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا رب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.